Xabaringiz bor, 29-30 sentyabr kunlari Toshkentda O'zbekiston iqtisodiy forumi o'tkazildi. Tadbirda 100 dan ortiq tashkilotlar, xususan xalqaro moliya institutlari, yirik banklar, konsalting kompaniyalarining 300 dan ziyod yuqori martabali vakillari ishtirok etdi. Respublika tovar-xomashyo birjasi mazkur forumning 2-chi kunida UzEx muvaffaqiyat drayverlari va rivojlanish istiqbollari mavzusida taqdimot o'tkazdi. Tadbir avvalda UzEx birjasi haqida videorolik namoyish etildi. Mehmonlar birjaning rivojlanish suratlari, birja infrastrukturasi, elektron savdo tizimlari bilan batafsil tanishdilar. Ushbu taqdimotda ko'plab nafaqatgina mahalliy tadbirkorlar hamda ishtirokchilar, balki xorijiy investorlar ham ishtirok etishdi. Ushbu taqdimotning nomi UzEx birjasi muvaffaqiyat drayveri hamda rivojlanish istiqbollari deb nomlanadi va ushbu taqdimot orqali biz O'zbekiston Respublika tovar-xomashyo birjasining erishgan barcha yutuqlari, uning iqtisodiy ko'rsatkichlari haqida alohida to'xtalib o'tdik. Ko'rsatkichlar haqida gapiradigan bo'lsak, birinchi navbatda bu bizning tuzilgan bitimlarning hajmi hisoblanadi. O'tgan yili agar dollar ekvivalentida ko'radigan bo'lsak, tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 5.4 milliard AQSh dollarini tashkil etgan edi. Bu juda yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi, chunki boshqa MDH mamlakatlarining tovar segmentidagi birjalar bilan solishtiradigan bo'lsak, biz 2-chi o'rinda turamiz. Shuningdek, birjaning so'nggi yillarda erishgan yutuqlari va istiqboldagi rejalariga bag'ishlangan alohida taqdimot ham o'tkazildi. Unda kompaniya rentabelligi haqida to'liq ma'lumot berildi. Erishilgan natijalar namoyish etilib, birjaning yangi IT loyihalari haqida so'zlab berildi. Infratuzilmani yangilash, modernizatsiya qilish belgilangan hamda birja savdolarining yangi tizimi ishlab chiqilmoqda. Shuningdek, biz yaqin kelajakda elektron tijoratning B2C modelini ham rivojlantirishni rejalashtirganmiz va eng katta strategik maqsadlarimizdan biri bu sekinlashda spot bozoridan derivativ bozorlariga o'tish hisoblanadi. O'tgan yili birjaning savdo hajmi 5.4 milliard AQSh dollarini tashkil qilgan. Joriy yilning 9 oyi yakuniga ko'ra mazkur ko'rsatkich 5.6 milliard AQSh dollari atrofida baholanmoqda.